Murabata so'zi robt so'zidan olingan bo'lib, bog'lamoq ma'nosini bildiradi. Robita degani bog'lanish. Murabata degani o'zi aslida fiqda vatan chegarasini qo'riqlab, ulovlarini, otlarini bog'lab, boqib, mabodo dushman vatanga hujum qilib qolsa, chegarani qo'riqlash niyatida turgan kishilarga murobitlar deyiladi va ularni amalini ham murobata deyiladi. Qalb pokligida, ruh tarbiyasida, axloq sayqalligida bu so'zni ishlatilishdan maqsad, demak, qalb bir qo'rg'onga o'ralib turibdi. Unga shayton hujum qilib qolish xavfi bor. Mabodo hujum qilib qalbga ega chiqib qolsa, shayton insonni yo'ldan chiqaradi. Halokatga boshlaydi. Shuning uchun murobata bo'lish kerak. Shaytonning hujumidan qalbni saqlash kerak, uni ana shu chegarasini qo'riqlash kerak. Mana shu amalni murobata deyiladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari murobatani qalbni Allohning roziligi yo'lida ibodat borasida doimiy ravishda yaxshiliklarni qilish uchun bog'lash deb ta'rif qilganlar. Ana shu ta'rifda qalbni doim bog'lab turish, hakilab ketib qolishidan saqlash, shaytonning izmiga tushib qolishdan saqlash ishlari bir necha maqomlar bilan yuzaga chiqishini mashoyixlarimiz ta'kidlaydilar. Ana shu maqomlardan birinchisi, maqom deganda bir insonda doimiy sobit turadigan sifatga aytiladi. Har doim bo'lishi kerak. Bir kun bo'lib ertaga yo'q bo'lib qolsa bo'lmaydi. 10 yil bo'lib 11-chi yil yo'q bo'lib qolsa ham bo'lmaydi. Doim ertayu kech sifat tarzida turishi kerak. Ana shu maqomlardan bittasi mushorata deyiladi. Mushorata so'zi shart so'zidan olingan bo'lib, ikki taraf orasida shartnoma tuzishga aytiladi. Bu istiloh o'zi aslida bay tijoratda ishlatiladi. Bir tojir o'zining savdosini yuritish uchun sherik chorlaydi. Sherigi bilan shartnoma tuzadi. Kerakda menda mol bor, mulk bor, sanda amal bor. Ikkovimiz sherik bo'lib bir tijorat yuritaylik. Mani senga shartim bu deb aytadi. Men senga har kuni ertalab ombordan mol olib beraman, qo'lingga tutkizaman, narxini aytaman, sen olib borib buni sotasan, keyin kechqurun kelib menga hisobot berasan. Ikkovimiz o'tirishib solishtiramizda, foyda ko'rdingmi, zarar ko'rdingmi? Foyda ko'rsak qanchasi senga yo qanchasi menga, hammasini hisob kitobini qilamiz. Shartlashdingmi desa bo'ldi, men sizni shartingizni qabul qildim, shu ishni qilamiz desa, ana o'sha sheriklik ishi ikki taraflama shartnoma asosida boshlanadi, davom etadi. Qalb pokligidagi shartnoma insonning aqli bilan nafsi orasida tuziladi. Insonning aqli tojir. Alloh taolo unga Qur'on nozil qilgan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ta'limotlari kelgan, hammasi o'zida turibdi. Yaxshi nima, yomon nima, savob nima, gunoh nima, qaysi ish farz, qaysinisi vojib, qaysinisi sunnat, qaysinisi mustahab, hammasini biladi. Nafs esa shularni qilmaslikka yo'l axtarib turadi. Havoyi nafsni uchishi bor. Shahvatga orqasidan yurishi bor. Dangasalik qilishi bor. Ana aql aytadiki, og'ayni unaqa qilma. Ikkovimiz shartnoma tuzaylik. Manda mana hamma narsa bor. Qur'onning oyatlari bor, payg'ambarning sunnatlari bor, shariatning ahkomlari bor. Seni o'zingga yaxshilik kerak, daromad kerak. Kech shartnoma tuzamiz. Shartnoma sen bilan mani oramizda bo'ladi. Men bir kunlik umrni savdoga qo'yaman. Mani tijorat ma'lum umrimdan iborat. Bir kunlik umrimni senga shartnoma asosida tijoratga beraman. Sen men aytgan bo'yicha farziga, vojibiga, sunnatiga amal qilib shu kunni o'tkazasan, tijoratini qilasan.
Kechqurun ikkovimiz o'tirib hisob kitob qilamiz. Ana shu tarzda nafsni jilovlab turish yo'lga qo'yiladi. Aql Alloh o'ziga bergan farosat bilan, tafakkur bilan, Qur'on oyatlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari bilan, shariatning ahkomlari bilan nafs ila shartnoma tuzib, nafsni to'g'ri yo'ldan boshlashni paydan bo'ladi. Tijoratni sheriklik asosida qiladi. Uni zarar torttirishiga yo'l qo'ymasdan doim foyda kasb qilishi uchun chorlab turadi.